Allah bilan ticaret kılıçlık. Mana biz odamlar bilan qiladigan ticaretde aytdik. Muomalani aytdik. Mana endi Allah bilan ticaret kılıçlık. Dünyada qiladigan foydani bir o'ylab ko'raylik. Nechi foiz bo'ladi? 2 barobar foyda qilarimiz, 3 barobar foyda qilarimiz mol olib kelib sotib qancha topamiz? Va qoldirib ketamiz. Kimlarga qoldirib ketamiz? Alloh bilan qilgan tijorat qanday bo'ladi? Alloh aytadi: "Astag'fir billah. Innalloha ashtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna." Albatta Alloh mu'minlarning jonlarini va mollarini ulardan jannat barobariga sotib oldi. Molini, jonini Alloh yo'lida sarflaganlarni mukofoti jannat. Kim agar shunday qilgan bo'lsa, astag'fir billah. فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْئِكُمُ الَّذ۪ي بَعَيَاتٌ بِكْ ذَٰلَكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ Bas ey mu'minlar, kılgen bu savdolaringizdan şad bo'lingiz, mana şu haqiqi büyük baxtdir. Allah'a versek, Allah bizge ondan 700 geçe köpetir beradi. Madine-i Munavvarada bir qiyinchilik bir vaqt bo'ldi, ochatchilik bo'ldi. Şunda Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning ticaret karvoni kirib keldi Madine. Ozo ovqat mollari bor ichida. Savdogarlar shoshib kelishdi. Bizga soting. Men sotaman, qancha berasizlar? 2 barobar foyda beramiz deydi. Usmon roziyallohu rozi bo'lmadi. 3 barobar foyda beramiz deydi. Rozi bo'lmadi. 4 barobar foyda beramiz deydi. Rozi bo'lmadi. Bundan oshiqcha bera olasizlarmi dedi. Yo'q, bera olmaymiz dedi. Men bundan ortiq beradigan joy bilan savdolashib qo'ydim dedi. Madinaliler, savdogarlar, bizden başka savdogar yok mu Madinada? Kim ekan ortiq beradigan dedi. Biriga 10 bera olasizlar mı dedi. Yok dedi. 700 bera olasizlar mı dedi. Yok dedi. Guvoh bo'linglar, bu mallar, bu ozuqalar Madina ahliga sadaqa dedi. Çünkü Alloh taologa berilgan sadaqat, Alloh taologa qilingan infoq, ondan 700 gacha ziyoda qilib beriladi. Qani endi Usmon roziyallohu anhu hozir? Qani o'sha kambag'allar, qani o'sha mol? Birodarlar o'tkizib qoldi, o'z bilan olib ketdi. Olib qolganlardiki qolib ketdi. Lekin qiyomatda ikkalasiga ham javob bo'ladi. Shuning uchun savdogar birodarlar, biz musulmon ekanligimizni esdan chiqarmaylik. Har birta qilayotgan ishimiz, bosayotgan qadamimiz, aytayotgan so'zimiz shariat doirasidan chiqmasin. Sizlarning qo'llaringizga Alloh taolo boshqalarga bermagan mol, dunyoni, davlatni berdi. Endi mana shu narsani Alloh taolo hisob kitobini qiladi. Qo'limizda turgan, vaqtincha turilgan, vaqtincha berilgan mana shu dunyoni oxiratimizga sarflab qolishlikka Alloh taolo muvaffaq qilgan bo'lsin.